E'tiborsizlik, qoidalarni mensimaslik yoki belgilangan talablardan bexabar bo'lish kabi omillar ham yo'llarda mudhish yo'l transport hodisalarining yuzaga kelishida muhim rol o'ynaydi. Bu borada Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi, jamoat xavfsizligi xizmati, yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari xalqaro va davlat ahamiyatidagi yo'llarda sutkaning qorong'i vaqtida ham xizmatga jalb etilib, harakat ishtirokchilarining hushyorligini oshirish, huquqbuzarliklar profilaktikasi, sodir etilgan qoidabuzarlik uchun jazoni muqarrarligini ta'minlash maqsadida xizmat faoliyatini olib bormoqda. Tekislan, Roslan, Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarma boshlig'i nomidan buyuraman. Barcha tungi xizmatga jalb qilingan xodimlar fuqarolar xavfsizligi yo'lida ularni tinch osoyishtaligini ta'minlash yo'lida xizmatga jalb qilinsin. M39 xalqaro ahamiyatdagi avtomobil yo'lida va ushbu yo'l yoqasida joylashgan aholi yashash joylarida boshqarma mas'ul xodimlari biriktirilib, tun-u kun harakat uzviyligini hamda avtomobil yo'llarida inson xavfsizligini ishonchli ta'minlash choralari ko'rilmoqda. Tunda olis manzillar tomon harakatlanayotgan transport vositalari to'xtatilib, haydovchi va yo'lovchilarni suhbatga tortib, tegishli hujjatlari hamda transport vositasi ko'zdan kechirilishi jarayonida qoidalarga kiritilgan o'zgarishlar, yangiliklar haqida ma'lumotlar yetkazilmoqda. Surxondaryo viloyatiga kirish va chiqish nuqtasi bo'lgan Darband muntazam yo'l patrul xizmati maskani orqali harakatlanayotgan transport vositalari yo'l patrul xizmati inspektorlari tomonidan sinchkovlik bilan kuzatiladi. Ayrim huquqbuzarliklari uchun belgilangan tartibda chora ko'riladi. Masalan, yuk hujjatlaridagi kamchiliklar, 60 kun muddatda to'lanmagan jarimalari mavjud transport vositalarini aniqlash va undiruvga qaratish, qidiruvda bo'lgan shaxslar transport vositalarini aniqlash kabi. Maqsadimiz aniq, yo'llarda tartib bo'lishi va insonlarning manziliga sog' omon yetib borishini ta'minlash.